Bu da zapislerini yoktum. Demek barçaga assalomu alaykum yana bir marotaba. Bugün siz bilan oilaviy munosabatlar deb nomlangan marafonimizni ikkinchi kun darsini birgalikda o'tkazamiz. Yangi o'quvchilar, endi bizning kanalimizga qo'shilganlar. Kanalimiz haqida, biz haqimizda yetarlicha ma'lumotlarga ega bo'ldingizmi? Bizning darslarimizni, bizning mana shu yo'nalishimiz haqida ma'lumotlarni oldingizmi? Kecha qo'shilganingizdan keyin. Marhamat, izohlarda yozib yuboring, iloji boricha o'z fikrlaringizni. Mana deylik, kanalimizga qo'shildingiz, kanalimizga qo'shilganingizdan keyin mana shu yo'nalishlarimiz, bizning faoliyatimiz haqida ma'lumotlarni qabul qilib oldingizmi? O'shanisi kaminaga qiziq bo'layapti. Iltimos, izohlarda yozib yuboring. Qolganlar ham sekin-sekin bu orada qo'shilib olishadi degan umiddamiz. Xudo xolisa. Demak, ko'ramiz, kuzatamiz. İzohlarda yozib yuboringlar. İloji boricha hiç kim yozmayapti negadir. Menimcha ovozda defekt kuzatilyapti yoki tushunish qiyin bo'lyapti shekilli mana gapimni. Qaranglar, sodda o'zbekchasiga yana qaytadan tushuntiraman. Bizning kanalimizga a'zo bo'ldingiz va kecha mana shu kanalimizni ko'rib, ma'lumotlarga ega bo'ldingizmi? Bizning faoliyatimiz, bizning yo'nalishimiz haqida. Mana shuni izohlarda bir og'iz yozib yuborsangiz juda ham yaxshi bo'lar edi. Iltimos, izohlarda mana tushunganlar yozsin, tushunmaganlar bo'lsa, xudo xolasa tushunib qolishsa yozishadi. Qani, kuzatamiz. Men qo'shila olmayapman. Bugungi darsingizga qo'shildim, kechagini eshitmadim. Doim kuzataman, a'lo darajada men bugun qo'shildim. Ovoz yaxshi. Aha. Ha, tanishib chiqdim. Zo'r ma'lumotlar oldim, rahmat ustoz. Ovoz juda yaxshi bo'ldi. Ma'lumot olgan bo'lsangiz juda ham soz. Endi so'rab o'tirmayman chunki deyarli bu yerda ma'lumotlar, ya'ni savolga javob kam keldi. Ko'pchilik endi texnikadan foydalanishni bilmaydi Telegramdan, o'shaning uchun birozgina kutib qolishimizga to'g'ri kelar ekan, hozir savol bersam. Demak, darsni boshlaymiz. Tayyor bo'lsangiz plus bosib yuboringlar. Ovoz zo'r, albatta hamma yo'nalishdagi darslar alo. Plus bosib yuboringlar, iloji boricha plus bosib yuborsanglar bugungi darsni boshlaymiz. Darslar juda zo'r. Pluslar bosildi. Demak, bugungi darsni boshladik. Agarda ovoz tezlashib ketsa, qanaqadir defektlar kuzatilsa, aytsangiz bo'ladi mana bu izohlarda. Tushunarli-ya? Demak, bugun ikkinchi darsimiz oilaviy munosabatlar. Xo'p, kecha biz xiyonat haqida gaplashdik. Xiyonatni keltirib chiqaradigan sabablar to'g'risida suhbat olib bordik. Bugun yana mana shunga yaqin mavzuda suhbat olib boramiz. Nima uchun sizni hayotingizda muammoli jarayonlar kuzatiladi? Nima uchun oilaviy munosabatlaringiz risoladagidek emas? Buni asosiy sabablari kecha aytganimizdek befarqlik, ya'ni oilani befarqligi. Erkak kishi agarda oilani mas'uliyatini olmasa, agarda oilada kamu ko'stga qaramaydigan, e'tibor bermaydigan bo'lsa, bu vaziyatda nima bo'ladi? Bu vaziyatda erkak kishining xatosi bo'ladi. Ya'niki, oila muhtoj bo'la turib, erkak kishi choyxonaga borishi bu juda va juda noto'g'ri ish. Tushunarli-ya, erkak kishi agarda choyxonaga boradigan bo'lsa, oilani o'sha kamchiliklarni bartaraf etmasdan bu xiyonat oilaga nisbatan. Befarqlik yoki ayol kishi uyda o'tirgan holatda turmush o'rtog'i ishdan kelguniga qadar ovqat tayyorlab qo'ymasa, bu ham oilani byudjetiga xiyonat hisoblanadi. Endi bugun yana bitta narsa bor. O'rtadagi munosabatlarni buzib yuboradigan jarayonlardan bittasi. Ya'ni aynan ko'pchilik ayollar yoki erkaklar bir-biridan kutib yashaydi. Kutib yashash degani bu nima degani? Masalan, deylik, siz turmush o'rtog'ingizdan e'tibor kutayapsiz, mehr kutayapsiz, ko'plab narsalarni kutib yashayapsiz turmush o'rtog'ingizdan. Va mana shu kutishlaringiz sababidan ham sizda natijalar yo'q. Nima uchun natija yo'q? Sababi siz faqat kutib yashaysiz. Sababi siz aynan qonunni buzayapsiz. Sababi siz o'rtadagi balansni yo'qotib qo'yyapsiz.
Avvalambor e'tibor bering. Bu dunyo sabablar dunyosi. Bu dunyoda biz bu dunyoda biron bir masalan harakatimizni, ya'ni biron bir ishimizni natijasini ko'ramiz sabablar oqibatida. Masalan, o'qishga kirish uchun nima qilasiz? Tayyorgarlik ko'rasiz, repetitorga borasiz. Va mana shunday qilib siz nima qilasiz? Olish uchun berish qonunini ishga tushirasiz. Olish uchun berish qonuni degani nima degani? Agarda siz mehr olishni xohlayotgan bo'lsangiz, avvalambor butun dunyoga, butun insoniyatga, atrofingizdagi insonlarga mehr berishni o'rganishingiz lozim. Ularga mehr berishni o'rganganingizdan so'nggina sizga mehr berishni boshlashadi. Lekin siz uyda o'tirib olib, rizq Allohdan, Alloh menga pulni beradi deb yotib olsangiz u harakat qilmasangiz rizq sizga berilmaydi. Sababini qilmaguningizga qadar. Oilaviy munosabatlarda ham xuddi shunaqa. Sabablarni qilib qo'ying azizlar. Avvalambor Alloh taolo Qur'oni Karimda ham aytib qo'ygan. Toki bir qavm o'zlarini o'zgartirmaguncha biz ham ularni o'zgartirmaymiz. Demak, bundan xulosa chiqadiki, agarda biz o'zimizni o'zgartirmaydigan, agarda biz fikrlashimizni, o'z odatlarimizni o'zgartirmaydigan bo'lsak, hayotimiz o'zgarmas ekan. Oilaviy munosabatlarda ham munosabatlarni buzadigan ma'lum bir odatlar bor har birimizda. Boya aytganimdek, kutish. Kutish kerak emas, do'stlar. Hurmatli ayollar, hurmatli erkaklar, nima uchun kutish kerak emas deyapman? Sababi siz kutish orqali ko'pgina negativlarni o'zingizga keltirib qo'yasiz. Mana sizga savol. Tug'ilgan kuningiz kelyapti. Tug'ilgan kuningizda turmush o'rtog'ingiz sizga nimadir sovg'a olib beraman deb va'da berdi. Va'da bergandan keyin siz kutasiz tug'ilgan kuningizni. Lekin ma'lum bir sabablar bo'lib qoldida sovg'a kelmadi sizga. Xafa bo'lasizmi, yo'qmi? Izohlarda yozib yuboring. Mana deylik tug'ilgan kuningiz, misol. Sizga sovg'a kelmadi, va'da qilingan. Siz kutgan edingiz. Xafa bo'lasizmi, yo'qmi? Izohlarda o'z fikringizni yozib yuboring. Ha, xafa bo'laman. Mana xafa bo'larkan bitta o'quvchimiz, qolganlarchi? Yo'q. Kutayapman 8-chi martga. Aha. Arazlab olaman. Xafa bo'lardim. Yo'q. Demak, qolganlar ham yozib yuboringlar. Albatta xafa bo'laman, xafa bo'laman. Ha, men ham xafa bo'laman, xafa bo'laman. Xafa bo'lardim, albatta xafa bo'laman. Da. Demak, e'tibor bering. Boya aytgan jumla, ya'ni biz agarda kutishga odatlanib qolgan bo'lsak, kutish orqali biz xafa bo'lar ekanmiz. Men har doim xursand bo'laman, eng katta sovg'ani olaman. Menga 11 yildan beri bermaganlar. Bu safar bo'lmasa yanagi safar. Albatta xafa bo'laman, lekin bilintirmayman. 8-mart xijolat bo'lmasam gul kutaman. O'rganib ketganman. Ko'rdingiz-a? Aynan kutish bizni oilaviy hayotimizni barbod qiladigan, biz tomonimizdan qilinadigan xatti-harakatlardan bittasi ekan. Sizga ajoyib bir tavsiyani beraman. Tanlov huquqi sizda. Xohlang bu tavsiyaga amal qiling, xohlang amal qilmang. Bugundan boshlab hech kimdan hech narsani kuta ko'rmang. Yana takrorlayman. Bugundan boshlab hech kimdan hech narsani kuta ko'rmang. Agarda kutishda davom etadigan bo'lsangiz, hayotingiz ostin ustun bo'lib ketish ehtimoli juda va juda yuqori. Nima demoqchiman? Kutmaslikka odatlaninglar. Chunki kutish bu nimanidir kimdandir umid qilish degani. Siz umid qilyapsiz, ammo lekin biroq siz umid qilgan narsalarni o'sha kutgan insoningiz taqdir taqozosi bilan, hayot sinovlari bilan agarda sizga olib kela bilmasa, agar va'dasini ustidan chiqmasa nima bo'ladi? Xafachilik bo'ladi. A xafachilik bu nima? Xafachilik bu munosabatlarni buzuvchi zahar hisoblanadi. Ya'ni munosabatlaringizni yanada passivlashtirib yuboradigan, munosabatlaringizni ahvolini yanada qiyinlashtirib yuboradigan jarayonlardan bittasi hisoblanadi. Shunday ekan, bundan xulosa qilamizki, biz bu dunyoda faqatgina Allohdan kutsak bo'ladi, qolganlardan hech narsani kutmaslik lozim va shart.
tushunarliya. Birinchi sizga beradigan tavsiya va maslahat. Bunga amal qilasizmi, yo'qmi? O'zingizni qo'lingizda. Ikkinchidan, aynan munosabatlarni buzadigan jarayonlardan bittasi tortishuvlarda sodir bo'ladi. Ya'ni tortishuvlar jarayonida paydo bo'ladi. İki taraftan iki xil fikir çıkışı bu tortishuvlarni yanada kuchaytirib yuboradi. Nima uchun iki taraftan iki xil fikir chiqadi? Deylik, uyni remonti bo'yicha, uyni ta'mirlash bo'yicha turmush o'rtog'ingizdan boshqacha, sizdan boshqacha fikir chiqadi. Aynan mana shu jarayon ham sizdagi yaxshi emas vaziyatlarni boshlab beradi. Masalan, deylik, siz uyni HTH uslubida, zamonaviy talqinda ta'mirlashni so'rayapsiz. Xohlayapsiz, lekin turmush o'rtog'ingiz klassik uslubda uyni ta'mirlashni xohlayapti. Mana shu yerda fikrlar ikki xil bo'lib ketdi. Nima bo'ladi, bilasizmi? Tortishuv bo'ladi. Tortishuv. Ya'ni fikrlar ikki xil bo'lgandan keyin tortishuv jarayonlari sodir bo'ladi. Nima uchun tortishuv bo'ladi? Tortishuvdan ham maqsadlar bor. Birinchi navbatda dominant ekanligingizni isbotlashga intilasiz. Dominant ekanligingizni isbotlashga intilasiz degani o'z ustunligingizni ko'rsatishga harakat qilasiz. Ikkinchidan, sizni fikringiz to'g'ri ekanligini isbotlashga ham intilasiz. Mana shunaqa jarayonlar tortishuvni boshlab berar ekan. Endi bu vaziyatlardan chiqib ketishning iloji bormi? Albatta, manipulyatsiya uslublari orqali chiqib ketsangiz bo'ladi. Ya'ni o'z fikrlaringizni ovozni ko'targan holatda, turmush o'rtog'i bilan janjallashgan holatda emas, o'z fikrlaringizni mayin ohangda, iloji boricha erkalanib, taklif ohangida kiritib berishingiz lozim. Nima uchun bunaqa deyapman? Sababi, agarda siz tepada aytganimdek yaxshi emas jarayonlar bilan, yaxshi emas bir talqinda o'z fikrlaringizni yetkazib beradigan bo'lsangiz, o'rtada janjal yanada alangalanib ketishi mumkin. Tushunarli-ya? Yana bitta narsa borki, munosabatlarni buzishda o'ylaymanki, buni ko'pchilik bilmaydi. Ko'pchilik biladi, lekin amal qilmaydi. Turmush o'rtog'ingiz ishdan charchab kelgan payti, ovqatga o'tirgan zahoti birdaniga muammolarni gapirib ketganmisiz vaqtida? Uyda mana bu narsa kam, bolangizga mana buni olib berish kerak, buni qilish kerak, buni qilmaslik kerak. Mana shunaqa ishdan charchab kelgan paytida unga uydagi, ro'zg'ordagi muammolarni gapirib berganmisiz? Izohlarda yozib yuboring. Izohlarda iloji boricha yozib yuboring. Yo'q, umuman bo'lib turadi oradan. Bo'lgan. Yo'q, albatta yo'q. Yo'q. Qolganlar ham yozsin. Qolganlarning fikrini ham o'qimoqchiman. Yo'q. Yo'q, gapirganman. Yo'q. E'tibor beringlar, yo'q hech qachon. E'tibor bering, mana shu yerda ham nozik qopqon bor. Bo'ldi. Mana bu yerda ko'pchilik yo'q deyapti, lekin bo'lgan vaqtida. Vaqtida muammolardan to'yib ketib, o'sha ishdan kelgandan keyin sirroz muammolarni aytgan paytlaringiz ham bo'lgan. Joningizdan o'tib ketib muammolar. Va o'sha paytda nima bo'ladi, bilasizmi? O'rtadagi munosabat yana darz ketadi. Chunki erkak kishi yoki ayol kishi ishda 7-8 soat ishlagandan keyin ish payti tamom bo'lib uyga kelganida miyasi yana 2 soat ishxonada bo'ladi. Miya faoliyatini to'xtatmasdan aktiv tarzda ishlab turadi ishxonani o'y fikri bilan, ishxonadagi muammolar bilan. Aynan shu paytda siz yana qo'shimcha muammolarni gapirsangiz, nima bo'ladi, bilasizmi? Qo'shimcha muammolarni gapirsangiz, aynan mana shunaqa vaziyatda o'zi 7-8 soat nagruzka, ya'ni bosimda ishlab stressni qabul qilib ketgan erkak ko'tara olmaydi va janjal boshlanib ketadi. O'shaning uchun ham bu ham oilaviy munosabatlarni buzadigan xatti harakatlardan bittasi. Va yana gapiradigan gapim, aynan oilaviy munosabat oldin ko'p bo'lgan, siz darsingizga qatnashganimdan buyon bunday qilmayman. Oilaviy munosabatlarda yana bitta yaxshi emas vaziyat borki, buni hozir ko'pchilik bilib, tushunib yetadi. Turmush o'rtoq bilan janjallashganda, tortishganda ovozni balantlatib tortishgan ayollar bo'lganmi mana shu yerda? Yozib yuboringlar izohlarda. Turmush o'rtog'ingiz bilan ovozni balantlatib, qattiq gapirib, baqir-chaqir qilib tortishgan paytingiz bo'lganmi, yo'qmi? Izohlarda yozib yuboring.
Oyim gapirmaganlar ayollar tez-tez shunaqa kurslarni eshitib turishi kerak. O'ta zarur. Sizga katta rahmat. Iloji bo'lsa zapis qoldiring. Zapis qoldiramiz. Ha, bo'lgan. Ha. Ha, gapirmang. Bo'lgan. Gapiryapman mana. Bo'lgan albatta menda. Bo'lgan manda. Ha, bir bor bo'lgan. Bo'lgan, bo'lgan. Aha. Yo'q, yig'lab yuboraman. Yo'q, hurmat qilaman. Aha, ha, albatta tortishganmiz. Ha. Ha, bo'lib turadi. Bo'lgan, man baqirganman. Bo'lgan, bo'lgan. Qolganlarda-chi? Ha, man unaqa muomala qilmaganman, qilish niyatim yo'q, chunki yaxshi xo'jayinim. Ha. Kaltak yeb olgan, shuni bilan og'zimni ochmayman ham. Bizda har doim bo'ladi, bo'lgan. Endi sizlarga yana bitta savolni bermoqchiman. Ayol kishi ojizami yoki kuchli? Ayollik xususiyatlaridan, ayollikka xos bo'lgan jarayonlardan bittasi ojizalik mi yoki kuchlilik? Kim aytadi? Ha, bo'lgan, albatta bo'lgan. Ojiza. Aha, kuchli yo'q. Ojiz, kuchli yo'q. Kim kuchli deb yozayotgan bo'lsa xato fikrlayapsiz. Xato fikrlayapsizlar. Ojiza, ikkalasi ham xato. Ojiza, aha. Ojiza. Man har doim o'zim bilmagan holatda baqirib yuboraman. Ojiz. Kuchli deganlar oilada o'zlari xo'jayin bo'lsa kerakda manimcha. Ojizamizda. Endi man sizlarga nima uchun bu savolni berganimni sababini keltirib o'taman. Nima uchun ojiza? Sababi ayol kishi ojiza qilib yaratilgan. Ya'ni ayol kishi himoyaga muhtoj. Erkak kishi esa kuchli qilib yaratilgan. Tabiatan ovchi kuchli qilib yaratilgan. Nima uchun ovozni aloqasi bor bu yerda oilaviy munosabatlarda? Agarda siz ovozingizni tonini yanada dag'alroq qilib, yanada yoqimsizroq qilib ko'taradigan va turmush o'rtog'i bilan munosabatlarda janjalli vaziyatlarda yanada qattiqroq gapirib yuboradigan bo'lsangiz, nima bo'ladi bilasizmi? Aynan mana shu vaziyatda ayol kishi erkakka aylanadi. Ayol kishiga qattiq gapirish, ayol kishiga qattiq ovozni tonini ko'tarib gapirish mumkin emas. Nima uchun? Tadqiqotlar shuni isbotlaydiki, agarda siz erkak kishining yonida bo'lib, unga ovozingizni balandlatib, suka degan, gapiradigan bo'lsangiz, erkak ruhiyati ro'parasida ayol kishi emas. Ya'ni ojiza, kuchsiz ayol emas, kuchli erkak turganini his qiladi. Ruhiyatda signal bo'ladi. Ya'ni seni ro'parangda ayol emas, erkak turibdi. Demak, erkak sani raqibing. Buni yakson qilishing kerak degan signal keladi miyaga va avtomatik tarzda boks mashg'ulotlaridan saboq olishingiz, hattoki deydik, go'zallik saloniga bormasdan turib, ko'zingizni tagini ko'kartirib olishingiz ham mumkin bo'ladi. Mana shunaqa ovozni ko'tarish oqibatida. Sizga kulguli qilib tushuntirib yuboryapman. Endi bu to'g'ri yumorga olyapman, lekin jiddiy jarayon. E'tibor bering, ayol kishi ojizami? Demak, ojiza rolida erkakning ruhiyatida qoladi. Lekin erkak bilan janjallashganda, agarda siz boya aytganimdek toningizni ko'tarib, ovoz toningizni baqirsangiz, demak erkak kishi raqibni nishonga oladi. Ro'parasida yana bitta kuchli erkak turganini his qiladi ruhiyati bilan va sekin asta sizni yuzingizda maxsus makyaj jarayonlarini boshlab yuboradi. Afsuski bu jarayon mavjud. O'shaning uchun oilaviy munosabatlardagi yana bitta muammoli jarayon mana shu. Turmush o'rtoq bilan janjallashish jarayonlari. Janjalda ovozni ko'tarish. Tushunarli-ya? Endi oilaviy munosabatlarda yana bitta bir muhim joyi bor. Aynan sizni oilangizda agarda siz erkak qiladigan mas'uliyatni, erkak qilishi kerak bo'lgan ishlarni o'zingizni mana bu ikkita yelkangizga oladigan bo'lsangiz nima bo'ladi bilasizmi? Nima bo'ladi? Aynan mas'uliyatni olsangiz siz erkakka aylanasiz. Siz oilani ayoli emas, erkakka aylanasiz. Endi ko'pchilik aytishi mumkin, voy erkak kishi mas'uliyatni olmasa nima qilish kerak? O'zini yelkasiga qo'yib qo'yish kerak mas'uliyatni va yaxshilab o'tirib suhbatlashib, dialog o'rnatish lozim. Tushuncha berish kerak. Bu oilani erkagi, bu oilani kattasi, oilani boshqaruvchisi ekanligini bildirib, mas'uliyatlarni aytish lozim va ayol kishi o'zi qiladigan o'zini chegarasi bo'lishi kerak ishlarini. Ya'ni ayollik chegarasi bo'lishi kerak.
tushunarli lekin erkak kishi qiladigan ishlarni agarda ayol kishi qiladigan bo'lsa bo'ldi tamom erkaklik gormoni ya'ni erkaklik gormoni sizda kuchayib ketadi shunaqa ayollar borki man oila ro'zg'or tashvishini deb erkakka aylanib ketdim gapirishim ham dag'al men erkakman deydigan nima uchun shunaqa chunki ular o'z ayollik chegarasini kesib o'tishdi o'z ayollik chegarasidan sakrab o'tishdi va natijada erkaklarini ya'ni turmush o'rtoqlarini lapashang landovur bo'lishlariga sababchi bo'lishyapti va mas'uliyatni o'z zimmasiga olgan holatda ojiz erkakni tarbiyalashyapti tushunarli-ya ojiz erkakni tarbiyalasangiz mana shunaqa mas'uliyatni sizni bo'yningizga yuklab qo'yadi mas'uliyatni siz olganingizdan keyin oilani erkagi siz bo'lasiz tushunarli-ya oilaviy munosabatlar mavzusida gaplashadigan bo'lsak judayam ko'p bilimlar judayam ko'p ilmlar aytmoqchi bo'lganim munosabatlarda ya'ni yo'lda ketamiz yo'lda ketayotganda o'nqir cho'nqirlar bor yo'lda yamalar bor ya'ni chuqurlar bor mashinasi borlar buni yaxshi biladi mashinada chuqurlarga tushib ketasiz mashinada chuqurlarni bosib o'tasiz demak bundan xulosa shuki hayot har doim bir tekis bo'ladigan bo'lsa qiziq bo'lmay qoladi hayot bir tekis emas demak hayotni bir tekis qilishni iloji bormi yo'q iloji yo'q manaman degan psixologlaringizda ham manaman degan kuchli mutaxassislaringizda ham oilaviy hayotlardan muammolar bo'ladi bo'lgan muhimi ular mana shu muammoli jarayonlarni muammosini aniqlab sabablarni bilgan holatda o'zgartira bilishadi siz bilan bizni farqimiz ham mana shunda siz deylik yechimni topolmasdan bitta xatoni qayta qayta takrorlashingiz mumkin lekin aynan biz esa mana shu xatoni o'zimiz ko'ra bilib xatoni to'g'irlashimiz ham mumkin ekan bundan xulosam shuki hech qachon siz kuchli ayol bo'lishga harakat qilmang siz dono ayol bo'lishga siz ojizda ayol bo'lishga harakat qiling agarda kuchli bo'ladigan bo'lsangiz yoningizdagi erkakni kuchsiz qilib qo'yasiz agar ojiza bo'ladigan bo'lsangiz demak siz himoyaga muhtoj ekanligingizni bildirasiz message ya'ni xabar yuborasiz turmush o'rtog'ingizga va sizni himoya qilish uchun harakat qiladi birinchi qoida ikkinchi qoida turmushda hech qachon tortishuvda ayol kishi ovozini baland qilib ko'tarishi ovozini baland qilib bo'ralatib so'kishi mumkin emas tushunarli-ya demak bundan xulosa shuki baqirish ham mumkin emas ekan uchinchi bizni siz bilan oladigan xulosamiz anglashimiz aynan oilaviy munosabatlarda biz iloji boricha mas'uliyatni erkakni zimmasiga tashlashimiz kerak ayol kishilar erkak kishi o'zini mas'uliyatini bilishi va o'zini mana shu chegarasini saqlagan holatda oilani boshqaruvchisi bo'lishi lozim va shart tushunarli-ya mas'uliyatni o'zingiz qiladigan ishlarga nisbatan oling ayol kishi qiladigan o'zini yumushlari vazifalari bor erkak kishini vazifalari mana shu vazifalarni bilgan holatda hayotingizni davom ettiring to'g'ri xafachilik nafrat bo'lishi mumkin har birimizda lekin bitta narsa borda ideal hayot hech kimda yo'q ideal hayot bo'lmaydi ham 100% men baxtliman degan odam baxtsizlik sari qadam tashlayotgan bo'ladi lekin man 10%gina baxtli ekanman degan odam o'z ustida ishlab boshlaydi ya'ni baxtli bo'lish uchun harakat qiladi pulingiz juda ko'p milliard pulingiz bor 7 avlodingizga yetadi siz harakat qilasizmi harakat qilmaysiz qilmasligingiz ham mumkin lekin shunaqa insonlar bor hayotda maqsad qo'yadi mana shu maqsad sari yashaydi siz bitta har biringiz bu yerda o'tirgan insonlar bitta korporatsiyani bitta kompaniyani rahbari va o'rinbosari hisoblanasiz bu kompaniyani nomi oila deb nomlanadi oila kompaniyasini boshlig'i turmush o'rtog'ingiz o'sha boshliqni o'rinbosari direktor o'rinbosari siz demak mana shu kompaniyani gullab yashnashi foydalarga kirishi natija olib kelishi jamiyatga foyda olib kelishi siz va turmush o'rtog'ingizni qo'lida demak mana shu kompaniyani rivojlantirishni oila biznesini kuchaytirishni xohlasangiz xatolardan to'g'ri xulosa chiqargan holatda hayotingizni to'g'ri yo'nalishga solib yuboring va yana bitta aytadigan narsam iloji boricha kutmaslikka odatlaning agarda siz
kutuşunu boş desengiz, eğer de siz kimdendir ne manadır kutup yaşaydıgen bulsengiz, muammolar geri doğabı da korup gidersiz. Bunu yaşayıp, anlayıp yetin. Sizge bugün ayet edigen ikinci gün dersimdeki tavsiyeler mana şular soblanadı. Şimdi ders bu içi öz fikirlerinizini izohlarda yazıp yuborsanız buladı. Hazırça şu, ertege son dersimiz buladı. Ertege hem sizge acayip malumotlarını tayyorlap koyayım ben. Bugün YouTube'da hıyanat kademleri deb nomlangan video dersligimiz ham e'lon qilindi. Uni ham ko'rib, xulosalardan chiqarishingiz mumkin. Zo'r ustoz, rahmat ustoz. Aha, fikrlaringizni bemalol yozib yuborishingiz mumkin izohlarda. Aynan bugungi darsimiz bo'yicha. Agarda fikrlaringizni yozib yuborsangiz, juda xursand bo'lar edik. Xudo xohlasa. Ders zor bo'ldi. Rahmat. Endi YouTube'lar ham unchalik ishlamayapti aziz do'stlar. YouTube'larimiz ham bilmayman, YouTube'ni o'zida texnik nosozlik bo'lyaptimi? Biz ana videolarimiz kamida 1000, 2000 prosmotr olar edi. Nimagadir prosmotrlarimiz ham pasayib ketgan. Xudo xolasa, bu ham yaxshilikka inshaalloh. Har bitta narsani ortida yaxshilik bor. Sekin kutamiz endi. Ungacha videolarni olib, e'lon qilib boraman. Instagram sahifamga ham obuna bo'lib qo'yinglar, uni ham manzilini qoldiraman. Ertadan obuna bo'lasizlar Instagramga ham. Xudo xolasa niyat bor, ajoyib kontentlarni tayyorlayapmiz. Man rosa zo'r motivatsiya oldim, rahmat ustoz. Salomat bo'ling. Har doimgidek dars zo'r bo'ldi. Omadingizni bersin, rahmat kattakon. Rahmat ustoz, bo'lingizga shukr. Salomat bo'ling, zo'r. Minnatdorman ustoz, rahmat ustozjon, rahmat zo'r tushuntirdingiz. Men hech qachon kutmaganman, Allohdan so'rayman doim. To'g'ri qilasiz. Sizni darslaringizni ko'rib, kursga qo'shilib men ha, tugab qoldi gapingiz. Mani miyamga bomba portladi. Rahmat, gap bo'lishi mumkin emas. Ehtiyot bo'ling. Bombani portlatmang unaqa. Rahmat sizga ustoz. Yaxshi xulosalar oldim. Zo'r ustoz, rahmat. Alloh rozi bo'lsin ustoz sizdan. Ovozimni ko'targanim uchun uzr so'rasam oramiz yaxshilasharmikan? Uzr so'rash shart emas hozir. Ovozni ko'tarmaslikka odatlaning. Aytyapman-ku, ruhiyat erkak kishida. Agarda ayol kishi ovozini balandlatsa, yonida boya aytganimdek erkak kishi turgandek his qiladi ruhiyati bilan. O'shaning uchun mayin ovozda gapirishga odatlaning. O'zgardim men kursga. O'zgardim ustoz. Zo'r. Dars zo'r ustoz. Rahmat kattakon. Alloh rozi bo'lsin. Rahmat ustoz. Yana fikrlar bormi? Xo'p, demin. Baraka toping, odamni ongiga kiradigan qilib yetkazar ekansiz. So'zlaringizdan maza qilib eshitdik. Bilimingiz zo'rligi bilinib turibdi. Alloh rozi bo'lsin sizdan. Men sizdan minnatdorman. Salomat bo'linglar. Gap yo'q darsga oila haqida juda kerak dars bo'ldi. Katta rahmat, men juda o'zgardim. Minnatdorman, minnatdorman sizdan ustoz. Salomat bo'linglar, sog' bo'linglar, hamisha bor bo'linglar. Demak, ertaga aziz do'stlar, yangilikni ham aytib qo'yay. Oxirgi darsimiz bepul darslikdan. Keyin ko'pchilik mandan oilaviy munosabatlar bo'yicha kurs oching, oilaviy munosabatlar bo'yicha mayli gipnotik seanslari bor, raskopkalari bor, darslikni oching deb savol berishgandi. Juda ham ko'p taklif va iltimoslar bo'lgandi. Xudo xohlasa ertaga tayyorgarlik ko'rib turinglar. Ertaga men sizlarga ajoyib programmani taklif etaman. Oilaviy munosabatlar bo'yicha raskopkalari ham ichida bor, gipnotik seanslari ham ichida bor. Ajoyib metodikalar bilan boyitilgan kursimizni ertaga qabuli boshlanadi. O'shaning uchun oldindan aytib qo'yapman, tayyorgarlikni boshlab qo'yavering. Kurs narxi unaqacha qimmat bo'lmaydi, bilasizlar, men unaqacha qimmat narxda kurs o'tmayman, to'g'ri. Shogirdlik kurslarim narxi yuqori bo'ladi. Undan pastlari esa unaqa yuqori narx bo'lmaydi. Xudo xohlasa mana shu kursimiz ochiladi. Birozgina gapirib beraymi o'sha kurs haqida. Bir ikkita joy haqida. Qiziqadiganlar bo'lsa. Mana ancha anglashlar olib kelyapman darslaringizdan, rahmat ustoz. Kutamiz. Ha, oching, qimmat qilmang ustoz. Qimmat bo'lmaydi. Arzon bo'ladi, lekin qimmat bo'lib ketishi ham mumkin. Narxlar qancha bo'ladi? Narxlarni ertaga aytamiz. Gapiring ustoz. Ha. Gapiring ustoz. Hop.
Bu kursumuzda nima bo'ladi? Turmushni 7 fazasi bor. Turmushni 7 fazasi degani oilaviy hayotimizni har birimiz bosib o'tadigan 7 bosqichi bor. 7 bosqich degani, masalan deylik, ko'pchilik insonlar birinchi turmushdan ajrim qilishadi, ajrashishadi va ikkinchi turmush qurishadi va ikkinchi turmushimda baxtli bo'laman deyishadi. Lekin bitta narsani e'tibordan chetda qoldirishadi. Baxtli bo'lishingiz bu 7 bosqichga bog'liq. Turmushni 7 fazasi bor. 7 faza metodini, 7 faza darsligini o'rganmaguningizga qadar hech qachon baxtli bo'la olmaysiz. Mana shu 7 faza sizni hayotingizdagi muammolarni ochib beradi. Nima uchun bunaqa ishonch bilan gapiryapman? Sababi mana shu 7 fazani o'rganganimdan keyin miyamda insightlar boshqacha bo'lib ketdi. Ya'ni ancha payt izlangan narsamni topdim. İzlagan ilmimni topdim va endi mana shu 7 fazani insonlarga ulashmoqchiman. Ya'ni oilaviy munosabatlari yaxshi emas bo'lgan o'quvchilarimga zora mana shu fazani o'rganib bo'lgandan keyin yaxshi emas munosabatlarni sekin-astalik bilan o'zgartirib, ideal tarzga o'tkazib olishsa. Maqsad ham mana shu. Endi o kursimizda gipnotik seanslar ham bor. Bilaman, oranglarda mana shu oilaviy munosabatlar bo'yicha mana darslarimga qatnashayotganlarning ichida bitta narsa bor. Xafachilik, nafrat, g'azab bor. Mana shu xafachilik, nafrat, g'azab, turmush o'rtoqqa nisbatan salbiy fikrlar hammasini o'chirib yubormaguningizga qadar oilaviy hayotingiz yaxshi bo'lmaydi. Mana shularni ham ko'zlagan holatda raskopka gipnoseanslarni jamlab qo'yganman, Xudo xohlasa. Yana bitta aytadigan narsam, bu kursimizdan keyin faqatgina 25 ta o'quvchiga men maxsus sertifikatlarni beraman, Xudo xohlasa. Sertifikatlarimizni olib, maza qilib kursimizda o'qib, ajoyib insightlarni bizdan qabul qilib olishingiz mumkin bo'ladi, inshaalloh. Sizga hozircha shularni aytdim, qolganini ertaga aytaman, Xudo xohlasa. Hammaga tushunarli bo'ldimi? Hozirgi yoshlarga juda ham zarur shunaqa kurslar, albatta. Xudoga shukur, qimmat emas-ku darslar. Narxini ayting, narxini ertaga aytaman. Azizlar, narx unaqa qimmat bo'lmaydi. Narxdan xavotir olmanglar. Sizlarni cho'ntagilarni o'ylaganmiz. Ko'proq o'quvchi o'qishi uchun optimal, ya'ni normal narxni belgilab qo'yganmiz. Unaqa qimmat emas. Xavotir olmanglar. Mani bilasizlar, men har doim bonuslarni ko'paytirib, juda ham ko'p sovg'alari bilan darslarni berganman. Bundan keyin ham mana shu odatimga muvofiq darslarni berib boraman, inshaalloh. Xo'p. Demak, fikrlar qolmadimi menga? Hammasi tushunarli bo'lgan bo'lsa, ustoz zo'r bo'lardi, tezroq oching kursni ertaga, Xudo xohlasa. Demak, sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Keyingi efirlarda ko'rishguncha, aziz do'stlar, qaranglar. Bir necha daqiqalardan keyin YouTube'da ham agar efir qilishimiz mumkin, yoki Instagram'da ko'ramiz. Xabardor bo'lib turinglar. Uzog'i yarim soatdan keyin yana bitta sizlar uchun darsli bo'ladi. Savol-javob efirini qilamiz. Xudo xohlasa, yana mendan qo'shimcha bilimlarni olasizlar. Bugungi darsim hammaga yoqqan bo'lsa, bundan xursandman. Kelinglar. Bitta qo'lingizni duoga ochib, bizni haqqimizga duo qilib qo'ying. Ilmimiz yanada ziyoda bo'lsin. Qilayotgan ishlarimizda mana shu Alloh taolo yanada barakali qilsin. Bitta chiroyli qilib duo qilib qo'ysangiz, biz bundan xursand bo'lamiz. Sizdan iltimosim va sizdan so'raydigan birgina talabim ham mana shu. Bitta duo qilib qo'yasiz, bo'ldi, tamom. Izohlarda duolaringizni yozib qoldiravering. Har biringizni duoingizni o'qiyman. Kim bizni haqqimizga duo qilsa, bizga nimani tilasa, o'sha tilaganingizdan 10 ming barobar oshig'ini Alloh taolo sizga taqdim etsin. Demak, bugungi dars uchun barchaga rahmat. Vaqtingizni ayamasdan darsimizga qatnashganingiz uchun keyingi darslarda ko'rishguncha omadsiz va bizni aslo tark etmasin. Salomat bo'ling.